yuqorida tavakkul haqida gapirganda tasavvuf istiloh sifatida ham biroz og'iz savol tasavvufga oid ekan tasavvufga kirish kerakligini inson qanday fahmlaydi agar qilayotgan zikrlari faqat tilida qolib ketayotgan bo'lsachi o'sha savolni davomi o'zi javob bo'libdi tasavvufga kirish degan tushuncha yo'q'u lekin tasavvuf bilan aslodilroq shug'ullanish tasavvufni chuqurroq o'rganib amalga tadbiq etishga urinish qachondan bo'ladi degan savol bo'lsa to'g'ri bo'ladi savolni shakli avvalo shuni bilish kerakki tasavvuf u iymondan iymondan boshlanadi iymonda yo'q tasavvufga tegishli joy bor tahoratda bor namozda bor zikrda bor tilovatda hammasida tasavvuf ilmi bu ibodatlarning ruhiyatini ta'minlab beradi ammo nafsni poklab nafsdan illatlarni aritib yuksak axloqlarni egallashga harakat qachondan bo'ladi desa odatan odatan ayrim tasavvufga oid ma'lumotlar amallar dastlabdan bo'lsa ham lekin astoydil kirishib alloh subhana va taologa qurbat hosil qilish uchun harakat bu bir muddat ibodat bir muddat riyozatdan keyin yoiki yani oz moz bir ilm yo'lidagi harakatdan keyin keyin undan keyin demak vaqt keladi nega desa masalan namoz o'qiyotgan odam unga siz birinchi namoz o'qishni o'rgatganingizda bu odam u namozni hushu huzurisi yana qanaqadir darajalarni u birdan o'zlashtira olmaydi birinchi hayol nima bo'ladi takbirni aytish qo'lni qayoqqa qo'yish qo'l turishi turishni oldin qaysi surani o'qish undan keyin nimani o'qish qaysi zikrni qayerda o'qish holi hayoli shu bilan bo'ladi unga siz hushu huzuni dars o'tganingiz bilan amalga oshiraolmaydi uni yoyinki ibodatni uh, saxovatni qilgan ba'zi bir ibodatni qilgan odam dastlab shox uzoq bilan qiladi lekin undagi ixlosni hali his qilaolmaydi riyo kelib ketganini ham bilmay qoladi lekin biroz amal qilgandan keyin inson amaliga o'zi nazar soladigan bo'ladi ya'ni malakasi oshganda ana unda u qalbidan riyoni quvishga muhtojligini sezadi gohida birovga nisbatan hasadni keyin sezib qoladi nafratni sezadi ya'ni unga toza havo kirgandan keyin asta yomon havolarni farqiga borib qoladi ana o'shanda demak ularni tozalashga kirishishga qunt qilish lozim va tasavvuf bu islomning ruhiyati uni o'ylamaslik kerak masalan faqatgina uzun ko'ynak kiyib soqol qo'yib sala kiyganlargina e, amalga oshiradi yani yoki shu palon shayxga deb ixlos qilgan odamlargina tasavvufga aloqador deb o'ylamaslik kerak yoinki yani ha e, bular so'pilar deb a e, ularni bir toifaga aylantirish bu ham durust emas tasavvuf bu har bitta musulmonning dinining ajralmas qismi bu faqat ko'pimiz tasavvufni bir qancha amaliga o'zimiz beixtiyor amal qilib yuramiz shariat nuqtai nazaridan shu shariatda bor gohida vijdonan shu vijdonan qilayotgan ishingiz o'zi tasavvufda o'rgatiladigan narsa bo'ladi faqat ilmiy öryen, o'rganmasdan uni tahlil qilmasdan oddiy bir <laughs> iymoniy turtki bilan qilib ketamizda lekin uni ilmiy ravishda aniqlik bilan dalillar <laughs> bilan amalga oshirsangiz unda u ilm bilan amalga oshir <laughs> qilingan amal bo'ladi tasavvufda ham aynan mana shunday har <laughs> bittamiz o'zimizga yarasha urushimiz bo'lishi kerak hasaddan xoli bo'lish nafratni yo'qotish alloh uchun yaxshi ko'rish alloh uchun yomon ko'rishni e? hosil qilish a dunyoga bo'lgan muhabbatni qalbdan chiqarish kibrni yo'qotish kibrni behuda g'ururni yo'qotish kimga kerak emas bular <laughs> hammaga kerak hamma muhtoj bunga tasavvuf shu tavba tavbada chin turish a e? zikr allohni ko'p yodlash zikrdan qalb hozir bo'lishi ollohni ko'rib turgandek ibodat qilishga urinish bunga kim muhtoj emas hamma muhtoj faqat har kim o'zining quvvatiga qudratiga qarab nasibasiga qarab harakatlanadi allohu allohualam